Assalomu alaykum, YouTube obunachilari. Yana sizlar bilan men Ulug'bekman. Xudo xohlasa, mana navbatdagi ishlarimiz, заказной ishlarimiz, video обзор ini chiroyli qilib beramiz. Ancha-muncha kamchiliklari bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar, bloger emasmiz, ustamiz anchadan beri endi onlayn savdo kuchayotgani uchun qilgan ishlarimizni har bittasini iloji boricha video обзор ini qilib turamiz, xudo xohlasa. Mana офисной, mana 210lik, mana 180lik, mana minimiz alohida alohida xonalarga qo'yilgan. Mana bu 70dan bo'lgan, bo'yi 110lik, mana 110dan bo'lgan. Mana свет larimizni ham уже olib borib tashlab berganmiz. Bularni ham mana shunaqa 70lik qilib turib qilingan. Mana keyingi ishlarimiz, mana buni bo'yi pastroq, buni bo'yi pastroq, 95lik, mana xudo xohlasa chiroyli bo'lib bo'lgan. Buni materiallariga keladigan bo'lsak, endi mana materiallari buni рейка dan bo'lgan. Рейка siga kelsak, рейка si сосна dan bo'lgan. Xudo xohlasa 100% сосна, 1 gramm teri aralashmagan bunga. Ichlari ham, mana мочалка si ham buni hop 32 плотность da qilganmiz. O'zi 22 плотность da qilinadi. Bu metrini so'raydigan bo'lsanglar, buni metrini 600 mingdan o'zi 1 million 200 mingga to'g'ri ketaveradi metri. Biz ana shu 1 millionlikni 950 mingga chiroyli qilib qilib berganmiz. Chunki 950 mingga, masalan, 600 minglikka 22 плотность ishlatamiz. Bu 950 minglikni sababi mana materiallari qimmatroq materiallar. 50 ming so'mlik materiallar. Mana materiallari, mana qizillari 40 ming so'mlik material. Ana shuning uchun qimmat bo'lgan 32 плотность и oyoqlari ham, mana oyoqlarini ko'ryapsizlar, temir ножка da bo'lgan. Ana shuni hisobiga buni anaqasi ko'tarilgan, 950 mingga chiqqan. O'zi 600 minglik bilan misol 950 mingni foydasi bir xil, lekin расход ida farqi bor. Mana ko'raverasizlar qilgan ishlarimizni tekis. Misol, masalan, bu 70 ga yig'ilganmi, misol buni 80lik ham qilib beraveramiz, 170lik ham qilib beraveramiz. Mana bo'yni ko'tarib beringlar desanglar, ko'tarib ham beraveramiz mana. Bilyardxonaga qilingan ishlarimiz. Xudo xohlasa mana tekisligini, sifatini ko'rib olaverasizlar mana. Mana. Ofisga bo'lingan ishimiz 210lik. Mana. Bular полный сосна dan yig'ilgan, xudo xohlasa, ichlari ham pokiza, xudo xohlasa. Hamma yoq xizmat qiladigan ish, 4-5 yillik garantiyasi bor. Mana и mana ishimiz bor, mana bozorga tayyorlagan ishimiz bor. Mana high-tech modelimiz. Mana hamma yoqni ko'rib olaverasizlar. Xudo xohlasa xizmat qiladigan ish. Buni ichlari полный terakdan bo'lgan, terakdan bo'lgan и mana мочалка lari 22 плотность dan bo'lgan. Puliga keladigan bo'lsak, buni 4 millionga qilib beraveramiz. Andijon shahar, masalan, viloyatiga доставка bepul. Chiroyli qilib olib borib o'rnatgandan keyin pulini beraveramiz. Beraverasizlar, xudo xohlasa. Mana. Bu bozorga qilinayotgan ishlarimiz, xudo xohlasa. Заказ ga ham qilib beraveramiz chiroyli qilib. Xohlagan размер da tayyorlab beraveramiz. Xohlagan цвет da, xohlagan размер da qilib beraveramiz, xudo xohlasa chiroyli qilib. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa bundan keyin kuzatib borsanglar, yana iloji boricha qilgan ishlarimizni tashlab boramiz.